Diqqat aholiga xush xabar. Prezident qarori. O'zbekistonda endi bunday shaxslarga 3 xonali uy beriladi. Barcha ogoh bo'lsin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, endi O'zbekistonda har yili yil o'qituvchisi tanlovi o'tkaziladi. Tuman va shaharlarda g'olib bo'lgan o'qituvchilarga 3 xonali uy beriladi. Prezident farmoni e'lon qilindi. Yuksak mahoratli, jonkuyar va talabchan o'qituvchilar bular xalqning, millatning noyob boyligi. Ularning mashaqqatli, mas'uliyatli mehnati eng yuksak baho va rag'batga munosib. Shu bois yil o'qituvchisi tanlovini o'tkazamiz. Har yili tuman va shaharda g'olib bo'lgan o'qituvchilarga prezident sovg'asi sifatida 3 xonali uy beriladi. Prezidentimizga e'tibor uchun minnatdorchilik bildiramiz. Kattakon rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin. Videorolikka like bosing, o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring.